погибли в результате артиллерийского обстрела украинскими силовиками населенных пунктов Донбасса. Об этом сообщили сегодня в командовании сил ДНР. Десятилетняя девочка. Рус матбуоты 10 yoshli qizaloq snaryad kelib tushishi oqibatida nobud bo'lgani haqida keng ko'lamda xabar tarqatdi. Men ushbu xabarni o'rganishga qaror qildim. U artilleriya hujumi ortidan halok bo'ldi. Qayerda bo'ldi bu hodisa? A vy mozhete na bog'lanish uchun biror bir raqam bera olasizmi? Yo'q, hech qanday vaziyatda men buni bera olmayman. Nima uchun? Birinchidan bu odamlar uchun shundoq ham fojia. Men birovning fojiasi bilan o'ynashni yoqtirmayman. We're going to go. Biz Donetskning o'sha hududiga borib, oilani topishga urinamiz. Здравствуйте. Простите, пожалуйста, мы Bilasizmi, ushbu tumanda 10 yoshli qizaloqni o'ldirishibdi. Biz ham bu haqda televizorda eshitdik, ammo sizga biror narsa ayta olmayman. Siz bilmaysizmi? Они слышали? Yo'q. Rostdan ham bilmayman. Нет, да. Qanday o'libdi? Otishmada o'tgan kuni televizorda aytishdi. Eshitmadik rosti. Bilmaymiz. So everyone's heard about. Xullas hamma eshitgan, ammo hech kim hodisa qayerda yuz berganini bilmaydi. Biz shahar o'likxonasini tekshirishga qaror qildik. Знаете, мы хотели 10 yoshli qizaloqning o'ldirilgani haqidagi xabarni o'rganayotgandik. Keletniya devochka, которую убили 2 дня назад. Bilmayman bu qayerda bo'lgan. Sizga olib kelishmadimi? Yo'q. Biz siyonchi kuchlar jurnalistlari uchun tashkil qilgan safardamiz. Bu yerda juda ko'p rus jurnalistlari bor. Ulardan o'zlari xabar qilgan qizaloqning o'limi haqida so'rash juda yaxshi imkoniyat. Siz halok bo'lgan qizaloq haqidagi xabar ustida ishlamadingizmi, mubodo? Yo'q. Kim? Qizaloq yo'q. Yo'q, нет. Не погибла. А как же так? Ammo bu haqda xabar berdingizmi? Berish kerak bo'ldi shunaqa deb. Urushda yolg'onlar bo'lishiga o'rganib qolganmiz, ammo bu galgi sayojonni qo'zg'ovchi xabar insonlarga kuchli ta'sir qiladi. Chunki biz so'zlashgan odamlar go'dak nobud bo'lganiga ishonishadi. Ularga shunday axborot beriladi va nafrat ushbu urushni alangalatayotgan omildir.